Bismillahirrahmanirrahim. Güzel dualar. Ey Allah'ım, sen müyəssər qıluvchi zotsan. Sen oson qiluvchi zotsan. Mening yaxshi ko'rganlarim bilan ularni uzoqlashtirib, yo'qotib, xafa qilib qo'yishlik bilan meni sinama. Ey Allohim, menga ko'z yetishidan, qalb g'amginligidan, rizqim kamayib ketishidan, qiynaladigan og'riqdan, keyin muvaffaqiyatsizlik bo'ladigan muvaffaqiyatdan saqla. Ey Allohim, meni qattiq tanglikdan keng shodlikka chiqar. Ey Allohim, sen odamni tuproqdan yaratgan, jannatni namoz o'qigan va tavba qilganlar uchun yaratgan zotsan. Meni va mening sevganlarimni o'z muhabbating bilan rizqlantir va mendan va ulardan balolaringni uzoqlashtir. Mening va ularning holatini yeru osmonda yuksaltir. Hisobsiz ne'matlaring bilan meni va ularni rizqlantir. Meni hamda ularni dunyo va oxiratda o'z afving, mag'firating bilan o'ra. Albatta sen duolarni ijobat qiluvchi, eshituvchi zotsan. Ey Allohim, kasalligim bilan dushmanlarimni suyuntirma va buyuk Qur'onni menga shifo va davo qil. Va sen meni davolovchimsan, men esa sening kasalingman. Sen ishonchim, umidimsan, sening shifoingga gumonimni go'zal qil. Ey Allohim, la ilaha illallohning haqqi hurmati bilan va uning tarozidagi og'irlik hurmati bilan hamda oliy sifatlaring, ulug' ismlaring haqqi hurmati bilan so'rayman. Ey irodasi, xohishi barcha xohishlardan ustun bo'lgan, bir ishni bo'l desa albatta bo'ladigan zot, umidlarimizni ro'yobga chiqar, ahvollarimizni va taqdirlarimizni afzal holatga o'zgartir. Ey Allohim, bizlarni yer ustida ham, yer ostida ham, senga yo'liqqan kunimizda ham satr qil, sharmanda qilma. Ey Allohim, ko'zlarimizning quvonchi bo'lganlarimizga rahm qil. Ey Allohim, ularning yolg'izlariga ulfat bo'l va o'z rahmating bilan ne'mat, rozilik, surur ato et. Ey Allohim, ularning zaiflariga va yolg'izlariga rahm qil va duolarimizni ularning qabrlarida ulfat qil. Bizlarni ular bilan jannati naimda jamla. Ey Allohim, niyatlarimizni, zurriyotlarimizni isloh qil. Ey Allohim, bizlarni bir kasallik bilan azoblama va birorta bolamiz bilan badbaxt qilib qo'yma va ustimizga biror kimsani hukmron qilma va bizlarga tugunlarga dam soluvchi ayollarning yomonliklaridan najot ber va agar hasad qiluvchi hasad qilsa uning yomonligidan saqla. Ey Allohim, ishlarimizni tadbir et, ahvollarimizni tuzat, har bir g'amlarimizni ketkaz, har bir tanglik o'rinlaridan bizlarni chiqar va har bir kasalliklarimizga shifo ber va har bir balolardan ofiyat ber. O'lganlarimizga rahm qil, kasallarimizga shifo ber. Sen rahmdillarning rahmdilisan. Ey Allohim, qalblarimizni ginadan, adovatdan, makrdan pokla. Bizlarga
baxt, saodat, orzu, tavfiq, xayr, baraka eshiklarini och. Ey Allohim, bizlarni chiroyli sabr bilan va sahih amal va o'z huzuringdagi tavfiq bilan mukofotla. Amin. Ey Allohim, bizlardan satr pardangni ko'tarma va kuchimiz yetmaydigan ishlarda bizlarni sabr bilan sinama. Ey Allohim, biz sendan badan rohatini, qalb halovatini, nafs xotirjamligini so'raymiz. Ey Robbimiz, bizlarni tanglik o'rinlaridan chiqar, g'amlarimizni hammasini ketkaz, duolarimizni barchasini qabul et va ijobat qil. Ey Allohim, biror gunohimiz qolmasinki, o'zing uni kechir. Biror g'amimiz qolmasinki, o'zing uni ketkaz. Biror qarzdor qolmasinki, o'zing unga yordam ber. Biror kasal qolmasinki, o'zing unga shifo ber. Biror baloga yo'liqqan qolmasinki, o'zing unga ofiyat ber. Biror adashgan qolmasinki, o'zing unga hidoyat ber. Va biror g'oyib qolmasinki, o'zing uni uyiga qaytar. Biror mazlum qolmasinki, o'zing unga nusrat ber. Biror asir qolmasinki, o'zing uni ozod et. Biror mayyit qolmasinki, unga o'zing rahm qil. Sen rozi bo'lgan, biz uchun salohiyatli bo'lgan har bir hojatlarimizni ber. Ey hurmatlilarning hurmatlisi, o'z fazli karaming bilan oson qil. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Tarovih tasbihlari. Subhanad daimil qoim. Subhanal qoimid daim. Subhanal abadiyil abad. Subhanal vahidis samad. Subhana man khalaqal halqa fa ahsahul adad. La ilaha illallahu Adamu safiyullah. La ilaha illallahu Nuhun nabiyullah. La ilaha illallahu Ayyubu sabrullah. La ilaha illallahu Ibrahimu halilullah. La ilaha illallahu Musa kalimullah. La ilaha illallahu Isa masihullah. La ilaha illallahu Muhammadun habibullah. La ilaha illallah nastaghfirullah wa nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar.